Qora chayon deb ko'ramiz. Men o'zini primo yeb ko'rmoqchi edim, buni pishirish kerak deyapti. Pishirib beriladi bu. Ko'raymi nima deysizlar? Davay bittasini pishiringchi biri. Nima desa deyapti ama. Pishirib qolsam bo'ldi. Nu, davay. Ana bu qayta berdi bilmayman. Bitta chayon normalniy so'm ekan. Deb ko'ramiz endi bir sola bo'lsa solda. Bu nima bu? Chayon deb ko'raylik qolgani bo'laveradi. Kim bulardan ham ko'ramiz. Chayon ne знаю, вкусно basmi? Kim ko'ramizda. Nima deb o'ylaysizlar? Kim ko'raymi, yeb ko'rmayman. Ammo davom etmayapti. Lekin sizlar uchun deb ko'raman, mayli. Bugun solda qora chayon deb ko'ramiz. Mazasini aytaman. Kelinglar bir yeysizlar-da. Qué buena.